hurmatli kanalimiz a'zolari demak biologiya ikki ming o'n to'qqizinchi yil axborotnomasining ah, test savollarini ko'rib chiqamiz ushbu test savollari bir yuz yigirmata savoldan iborat demak birinchi savol batsidiyadagi qaysi xususiyatlar achitqi zamurug'ida ham uchraydi batsidiya bu lishaynik yopishqoq batsidiya demak achitqi bu esa zamurug' demak ikkalasi uchun xos belgilarini topishimiz kerak avtoatrof oziqlanish bu batsidiyaga xos getroatrof oziqlanish bu achitqi zamurug'dan hujayrasi yadroga ega demak hujayrasi yadroga ega bu ikkalasi uchun xos hisoblanadi hujayrasi tin qobiqli beshinchi paraziz tayoa ikkalasi uchun ham xos emas ekaroit organizm demak ekaot organizm bu ham ikkalasi uchun ham xos uch olti demak a javob birinchi savolimizga to'g'ri ikkinchi savol parmilyada qaysi xususiyatlar za ha uchramaydi parmeliya demak bu barksmon parmeliya bu ham nishaynik Demak, demada uchramaydi faqat xos xususiyatlarni topishimiz kerak demak avtotrof oziqlanish parmilyaga xos hisoblanadi gidrotrof oziqlanish xos emas hujayrasi yadroga ega bu ikkalasi uchun ham xos Mana shu hujayrasi xitini iinqobiqli saprofit organizm demak parmeliya saprofit organizm emas ko'p hujayrali organizm demak a bir hujayrali parmeliya esa ko'p hujayrali 6 ham parmiliyaga xos demak 1 va 6 to'g'ri javob ikkinchi savolga esa javob uchinchi savol kladoniyadagi xususiyatlar penitsilda uchramaydi demak kladonya bu tasmo kladoniya bu ham nishaynik penitsil esa zamuro hisoblanadi demak birinchisi avtotrof oziqlanish bu kladoniyaga xos getrotrof oziqlanish xos emas hujayrasi yadroga ega demak ikkalasida ham yadro bor hujayrasi qitin qoboqli demak penitsil xlorofil molekulasiga ega makxlorofil kladoniyada mavjud ko'p jayrali organizm demak ko'p jayrali organizm bu ikkalasi uchun ham xos to'g'ri javob demak d javob biru besh to'rtinchi savol zamburug'lar lishayniklar faoliyati bilan bog'liq jarayonlarni aniqlang demak birinchisi transduksiya transduksiya bu viruslarga xos xususiyat ya'ni virushlar amalga oshiradi spora hosil qilish demak pora hosil qilish bakteriyalarga xos fotosintez bu lishayniklarga xos g'o'zada vil kasalligini yuzaga kelishi bu zamburo ya'ni viim zamburoga xos hisoblanadi demak zamburolar uchun aga to'rt lishaniklar uchun esa bega uch to'g'ri javob a javob hisoblanadi beshinchi savol viruslar va bakteriyalar faoliyati bilan bog'liq jarayonlarni aniqlang demak transduksiya bu viruslarga xos hisoblanadi ya'ni o'sha bakteriyaga kirgan virus uni tanasidan bakteriya dnksini biror bir bo'lagini olib ketib boshqa bir bakteriyaga o'tganda o'sha dnk bo'lagini olib o'tishi transduksiya jarayoni hisoblanadi u viruslarga xos hisoblanadi <coughs> spor hosil qilish bu bakteriyalarga xos fotosintez demak bu o'simlikni de umuman g'ildirafil mavjud bo'lgan organizmlarga xos g'o'zadafil kasalliki yuzaga kelishi esa bu demak o'sha a xos hisoblanadi demak viruslar uchun aga bir bakteriyalar uchun esa spora hosil qilish to'g'ri javob demak v javob lizosoma uchun xos xususiyatlarini aniqlang demak lizosoma hujayra organoidi dismilatsiyada ishtirok etadi dismilatsiya parchalanish demak lizosoma ishtirok etadi chunki lizosomada qirqqa yaqin gidrolitik fermentlar mavjud bo'lib ular oziq moddalarni parchalash vazifasini bajaradi demak bir xos hisoblanadi ikkinchisi ikki qavat membranaga ega ge. bu xato ikki qavat membranaga ega emas bir qavat bo'ladi monosaxaritlardan polisaxaridlar hosil qilishda ishtirok etadi bu ham xato monosaxaritlardan pol hosil qilmaydi yani teskarisi balki polisaxaridlarni parchalaydi demak uch xato osillardan aminokislotalar hosil bo'lishda işte qatnashadi bu to'g'ri oqsillarni parchalab aminokislotalar hosil qiladi renkadan nukletlar hosil qiladi demak renkadan nukletlar hosqi renkani parchlab nukletidlarni hosil qiladi demak bu ham xos hisoblanadi golja apparatidan shakllanadi bu ham to'g'ri golja apparatidan yoki endoplazmatik to'rdan hosil bo'ladi demak bir to'g'ri to'rt besh olti bir to'rt besh olti javoblari to'g'ri hisoblanadi to'g'ri javob demak d de kald 7 savol quyidagi atamalar qaysi tematik birliklarni ifodalaydi ikki guruh pallalilar bu sinf ayiqsmonlar oila akulalar turkum qarchig'aysmonlar oila ya'ni shu qarchig'ayismonlar oilasiga kiruvchi arxir qushlar mavjud sirdaryo atrofida uchraydi boshlanishlar mavzosida keltirilgan dumlilar turkum suvda oidaashovch dumlilar turkumi triton salamandra misol bo'ladi zulklar bu sinf halqali chalchanglarning bittasii hisoblanadi Lolasmonlar ya'ni bir buru pallala sinfnin ikkinchi nomi xo'sh demak aga ya'ni sinfga ikki guruh' pallalilar o undan keyingisi lolasimonlar zuluqlar bir olti yetti javoblari to'g'ri keladi bir olti yetti javoblari demak v javobiga to'g'ri kelyapti v javobini ko'rib chiqamiz berda oila demak ayiqsimonlar qarchig'aysimonlar to'g'ri sda turkum akolalar turkumi va besh dumlilar turkumi to'g'ri demak to'g'ri javob V javob 8 savol nesherixakoli hujayrasiga xos bo'lmagan xususiyatlarni aniqlang esherixa koli bu bakteriya hisoblanadi nisherixa koli hujayrasiga xos bo'lmagan xususiyatlar demak yadro shakllanmagan bu xos demak bizga xos bo'lmagan kerak plazmatik membranaga ke bu ham xos ribosomalarga ega emas demak bu xos emas ya'ni ribosomalarga ega kuchni olamiz mitaxondriyalarga ega emas bu xos qalin ijayra qobig'iga ega bu ham xos qalin jayra qobig'iga ega emas demak bu ham xos emas demak to'g'ri javob v javob xos bo'lmagan xususiyatlar koli ya'ni bu bakteriyada ribasomaga ega emas ribosomasi mavjud qalun jayra qobigiga ega emas deyilgan qalun jjara qobig'iga ega to'qqizinchi savol quyida keltirilgan o'simliklar nechta bo'limga tegishli demak isfarak yoporg'li o'simliklar bo'limi demak birinchisi yopiq urug'lilar sekvochiq urug'lilar demak ochiq urug'lilar oqqayin yopiq urug'lilar funariya yusinlar demak uchinchisi yusin sharq savri och urug'li dala qirq bo'g'imi 40 qirqbo'g'imlar qirqbo'g'im bo'limi parpi demak bu yopiq rlarga tegishli marmarak ham yoporaa tegishli demak ushbu berilgan sakkizta o'simlik to'rtta bo'limga tegishli isfarak yopiq rugli se ochi o'ruli oqqayin yopiq ruli funari yusunlar sharq savur ochiq o'rug'li dala qirqbo'g'im qirqbo'g'imlar parpi marmarak bular yopoqr'li o'simliklar demak 9-ni to'qqizinchi sovga to'g'ri javob a javob einsovol quyida keltirilgan o'simliklar nechta bo'limga tegishli demak qozon yug'ich yopiq urug'li qarag'ay ochiq urug'li fillafora qizilset ay demak yosinlar sharqsara ochiq urug'li zuhrasoch qirquloqlar zubtrum yopiq shumtol yopiq demak bu yerda yopiq urug'li qizil set yusunlar va qirquloqlar keltirilgan ushbu savolda beshta bilim keltirilgan to'g'ri javob a javob <laughs> bakteriyalar prokaroid organizm hisoblanadi chunki yadroga ega emas demak ni to'ldiramiz bir to'g'ri sitoplazmaga ega sitoplazma bu prokaroidlara ham ham uchraydi halqasimon dnk ga ega demak bular ham prokaridlar uchun xos plazmatik membranaga ega plazmatik membrana prokaroidlarda ham ekaroidlarda ham uchraydi Mitoxondriyaga ega emas demak bu bakteriyalarga xos Ribosomaga ega Ribosoma bu prokaroidlarda ham ham uchraydi demak bakteriyalar prokaroid organizm hisoblanadi chunki ular yadroga ega emas halqasimon dnkga ega mitoxondriyaga ega emas 1 3 5 to'g'ri javob C javob anorganik moddalarning oksidlanish reaksiyalarida hosil bo'lgan energiya hisobiga organik modalar sintezlaydigan organizmlarni aniqlang demak anorganik moddadan anorganik moddani oksidlanishdan hosil bo'ladigan energiya hisobiga organik modda sintezlaydigan organizmlar ular himosini bakteriyalar nazarda tutilmoqda Ularga nitrifikator bakteriyalar demak himosini tezlovchi oltingor bakteriyalari himmosini temir bakteriyalari himosini chirituvchi bakteriyalar demak bular ximo sintez qilmaydi soprofit siyano bakteriyalar demak bular ximo sintez qilmaydi fotosintez qiladi achituvchi bakteriyalar demak ular ham saprofit hisoblanadidemak 1, 2, 3. bular ximo sintezlovchi bakteriyalar to'g'ri javob s javob ntokvaumumiy jihatlarini aniqlang demak bu yerda umumilik. koloniya holda yashashi demak bu umumilik hisoblanadi xlorofilga ega demak bu xato demak to'rt chiqarib tashlasak ikki uch yetti ikki olti yetti demak hivchinlar bor hivchinlar demak demak bu ham umumiylik emas yetti jinsi ko'payadi demak to'g'ri javob ikki uch yetti s javob nostokad yashovchi vakila prokr organizm Volvox esa birujaranlar ya'ni o'sha xivchinlar sinfiga mansub organizm hisoblanadi demak bular uchun umumiylik kaloniya holda yashaydi ribasomaga ega shundan keyingisi xlorofilga ega yetti va jinsiz ko'payadi to''or javob s javob achitdiqlarning spirtlachish jarayonida ishtirok etuvchi moddalarni aniqlang demak asiton yo'q <laughs> adf demak adinazin d fosfat ishtirok etadi fosfat kislota ishtirok etadi amib ishtirok etmaydi demak kislorod ishtirok etmaydi sut kislota ishtirok etmaydi fermentlar demak ta'sirida parchalanadi ishtirok etadi kraxmal ishtirok etmaydi demak to'g'ri javob c javob achiqlarni spis jarayonida demak bunda bir molekula glyukoza parchalanishi natijasida bunda ishtirok etadi ikkita a d f ikkita fasfat kislota hosil bo'ladi ikkita mayitil spirti va ikkita atf ikkita suv va ikkita sok ya'ni karbonat angidrit demak ushbu jarayonda y aksiyada energiya alashinuvi ikkinchi bosqichga to'g'ri keladi spirtli deb nomlanadi ushbu reaksiyalarnim topishimiz mumkin ikki 7, demak yettisi jvob oziq tarkibidagi qaysi moddalar <laughs> o'zgarmasdan qonga so'riladi <laughs> demak albumin oqsil oqsil to'g'ridan to'g'ri qonga so'rilmaydi <laughs> u parchalanib keyin so'riladi glikogen demak bu murakkab uglevod ya'ni po to'g'ridan to'g'ri so'ralmaydi parchalanishi kerak kraxmal ham xuddi shunday alanin aminokislota bu amino kislota to'g'ridan to'g'ri so'rilishi mumkin suv so'rilishi mumkin globulin demak bu ham oqsil oh to'g'ridan to'g'ri so'rilmaydi lizin aminokislota so'riladi suv valin demak so'riladi demak 4, 5, 7, 8. to'g'ri javob demak v javob nukleyatidlar aminokislotalarga xos bo'lgan xususiyatlarni ko'rsating 16. oltinchi savol demak yadro tarkibida uchraydi <laughs> bu nukleatidlarga ham xos aminkislotalarga ham xos hisoblanadi biomolekulalarning monomeri hisoblanadi emak bu ham ikkalasi uchun xos nukleotidlar nukli kislotalarning amio esa oqsillarning monomeri Peptid bog'lari orqali bir polimer hosil qiladi bu amino xos hisoblanadi tarkibida azot saqlaydi demak amiisl tarkibida ham azod mavjud nukleotidlarda ham mavjud tarkibida azot asoslari monosaxaridlis uchraydi bu nukleotidlarga xos replikatsiya jarayonida ishtirok etadi demak replikatsiya dnkni ikk ortishi nuklyatidlar denaturatsiyaga uchraydi bu aminikislotalargaa shu aminokislotalarning polimerlariga xos ya'ni oqsillarga xos hisoblanadi ami denaturatsiyaga demak uchramaydi ozi uchragan bo'lishligi mumkin ya'ni osilni uchrasishi natijaida hosil <coughs> bo'lishligi mumkin demak ikkalasi uchun ham e, ikkalasiga xos bo'lgan xususiyatlar a javobda uch demak peptid bog'lari orqali bir polimer oilar nklda bu xato v javob degan a javobda bir bir uch yadro tarkibida uchraydi yadro bo'ladi lekin uch xato v javobda uch xato s javobda bir yadro tarkibida uchraydi to'g'ri ikki biomolekulalarning monomeriull to'g'ri to'rt tarkibida azot saqlaydi bu to'g'ri nukletlar uchun aminiokislotalarda ham xuddi shu xususiyatlar demak bu ham to'g'ri hisoblanadi s javob to'g'ri d javobni xatoligi nukleotidlarda demak ikki to'g'ri to'rt to'g'ri yetti denaturatsiya bo'lmaydi kltlarda bu xato hisoblanadi v yettinchi savol moddalar -al almashinuvi bosqichlari ularga xos jarayonlar o'rtasidagi muvofiqlikni aniqlang fotosintezning demak yorug'lik bosqichi energiya almashinuvining tayyorgarlik bosqichi translyatsiya demak fotosintezning yorug'lik bosqichida demak ate sintez teri bilan bog'anishi polmerlarning monomerlarga parchalanishi dnk sintezi demak fotosintezning yorug'lik bosqichida sintezi amalga oshadi ga a bo'ladi energiya almashinuvining tayyorgarlik bosqichi demak polimerlarning monomerlarga parchalanishi 2 ga ikkiga s birga a ikkiga s 3 translatsiya translyatsiyada demak terenkaning bilan 1 terenkbilan birikishi birga a ikkiga s 3 ga, demak b bo'lishi kerak terenkaning aminokislota bilan bog'lanishi translatsiya bu oqsil biosintezi hisoblanadi demak to'g'ri javob v javob yanibilan bog'lanish bu yerda de dnk sintezi kelinmoqda dnk sintezi replikatsiya yoki reduplikatsiya bo'lishi kerak bu yerda yo'q o'n sakkizinchi sonl energiya almashinuv bosqichlari ketma ketligini aniqlang sut kislota hosil bo'lishi kraxmalning isahartgacha parschalanishi karbonat angidrat va suvning hosil bo'lishi glyukozaning hosil bo'lishi sut kislotaning hosil bo'lishi demak birinchi kraxmalning disafaratgacha parchalanishi demak ikki bo'ladi shundan keyin glyukozaning hosil bo'lishi to'rt bo'ladi demak ikki to'rt bilan boshlanishligi kerak ikki to'rt s javobga kelmoqda demak bir sudkislota demak glyukoza bir molekulyar gulkoza parchalanishi natijaia ikki molekulya sut kislota hosil bo'ladi ikkinchi bosqich to'g'ri besh sut kislotaning oksidlanishi demak sut kislota oksidlanadi uchinchi bosqichda ya'ni kslorod ta'sirida parchalanadi uchinchisi oxirida karvantagritva suv demak oltita qirq ikkita suv hosil 3 uchinchi bosqichda to'g'ri javob C javob dismimlatsiya bosqichlari to'g'ri ketma ketlikda ko'rsatilgan javobni aniqlang demak achish polisa'artlarning parchalanishi 36 olti molekula ativning hosil bo'lishi jamiy energiyaning issiq eergiya sifatida tarqalishi kislorodli parchalanish yani, ikki molekula ativning sintezlanishi demak bu yerda o'sha tayyorgarlik glikoliz va kislorodni parchalanishga doir ma'lumotlar keltirilgan shularni tartib bilan ketma ketlikda joylashtirib qo'yishimiz kerak demak o'n to'qqizinchi savolimizga birinchi bo'ladigan ya'ni tayyorgarlik bosqichida polisaalaring parchalanishi demak ikki bilan boshlanadi uchta kalitimizda ikki bilan boshlangan s javob xato jami negian issiqlik sifatida tarqalishi ikkinchisi ikki to'rt bo'ladi demak barchasida bor undan keyingisi achish jarayoni ya'ni glikoliz jarayoni bo'ladi demak birga to'g'ri kelmoqda a javobda 5 kislorod parchalanish bo'lmaydi bu oxirida ya'ni uchinchi bosqichda bo'ladi mana shu yerda ham 5 kelgan xato demak 2 4 achish jarayoni to'g'ri v javobimiz to'g'ri 6 2 molekula ativning sintezlanishi demak ikkinchi bosqichda ya'ni glikoliz 2 molekula ativ sintezlanadi 1 molekula glukozaning kislorodsiz sharoitda parchalanish natijasida sitoplazmada ikki molekula ativ hosil bo'ladi bu to'g'ri xo'sh keyingisi besh kislorodli parchalanish demak keyingisi kislorod parchalanish mitoxondriyadan va 3 36 olti molekula ativning hosil bo'lishi demak to'g'ri javob B javob yigirmanchi savol embrional rivojlanish bosqichlari to'g'ri ketma ketlikda ko'rsatilgan javobni aniqlang Sitoplazmaning bo'linishi murta hosil bo'lishi o'zak organlarning paydo bo'lishi zigota devori bir qavat jujayradan iborat bo'lgan ko'p hujayrali embrionning hosil bo'lishi demak birinchi zigota bo'ladi to'rt bo'ladi undan keyin stplazmaning bo'linishi devori bir qar jadan iborat bo'lgan ko'p jarrali embrionning hosil bo'lishi, demak, 4-1-5. undan keyin murtaq varqalarning hosil bo'lishi va oxirda o'zak organlarning paydo bo'lishi to'g'ri qalt d javob bo'ladi 21 birinchi savol translatsiya jarayonining ketma ketligini aniqlang demak translyatsiya jarayoni translatsiya jarayoni bu oqsil biosintez hisoblanadi birinchi bir kishi bu to'g'ri birinchi boshlanadi ribosomada poli zanjir sintezining boshlanishi renribosomaga bir kishi oqsil sintez jarayonining tugashi demak 4 oxirida bo'ladi 4 oxirida bo'lishligi kerak demak a javobda oxirida C javobda va d javobda oxirida demak B javob o'z o'zidan chiqib ketadi polipeptid zanjirning uzayishi demak a javobni ko'rib chiqamiz uch renkanin ibosomaga birkishi undan keyin 5 besh zanjirning uzayishi va 1 bir kishi ikki lli zanjir sintezning boshlanishi demak bu xato demak besh kelmoqda pulli zanjirning uzayishi undan keyin ikki ribosomada ribasom zanjir sintezning boshlanishi demak avval uzayib keyin boshlanmaydi demak birinchi boshlanishi kerak keyin uzayishi kerak demak a javob ham xato demak bizga C va d javoblari qolmoqda Demak, seva javoblarini ko'rib chiqadigan bo'lsak boshlanishi 1 va oxiri 4 ta tugagan to'g'ri ketma ketlik faqatgina bu yerda farq 3 va 2 da. shunisiga dqqat bilan e'tibor qaratishimiz kerak demak bir, bir kishi de bu İke, da to'g'ri 3 s uchbirikishi bu to'g'ri bo'ladi 2 ribosomada polipeptid zanjir sintezining boshlanishi demak bu yerda d javobga to'g'ri keladi to'ri javob esa C javob sababi terga birikkandan keyin dastlab irinkanig a birikishi bo'lishligi kerak ya'ni ribosomaga birikishi kerak irinka Ribosomaga birikkandan keyingina ribosomada polipeptid zanjirining sintezini boshlanishi kerak demak dastlab ribosomada polipeptid zanjir sintezlanishi boshlanib keyin ri birikishi bu mantiqqa noto'g'ri hisoblanadi shuning uchun dastlab uch raqam to'g'ri keladi ya'ni irin birikishi undan keyin ribosomada polipeptid zanjir sintezining boshlanishi polipeptid zanjirining uzayishi vasizte jarayonining tugashi to'g'ri javob demak c javob yigirma ikkinchi savol meyozning metafaza ikki bosqichi uchun mos holatlarni belgilang demak meyozning metafaza ikki bosqichi uchun mos holatlar demak bu yerda to'plam n ikki s to'plamga to'g'ri keladi konyugatsiyalashgan juft qiromosomalar ekvator tekisligida joylashadi demak bu metafaza birga tegishli xromatidlari birlamchi belbog' bilan birikkan xromatilar birlanchi belbo bilan birikkan bu to'g'ri xromosomalar qutublarda to'plandi qutublar demas ekvator tekisligida to'planadi bu xatoa xato bo'ldi xromosomalar kuchli sikrallashgan holatda bo'ladi bu to'g'ri keyinsi xromosomalar gapli to'plamiga ega bu ham to'g'ri demak b to'g'ri d to'g'ri Y to'g'ri b d Y demak to'g'ri javob a javob hisoblanadi yigirma uchinchi savol mitoz va meyoz bosqichlari uchun mos holatlarni belgilang demak yigirma uchinchi savolimizda mitozning profazasi meyozning profaza bir va e, profaza ikki jarayonlari demak javoblardan boshlab ko'rib <laughs> chiqamiz demak a javobimizda birda profazada xromosomlar diploid to'plamga ega bu to'g'ri ya'ni 2 n 4 s bo'ladi profazada ham profaza 1 da ham xuddi shu to'plam bo'ladi sentrolar ikki hudbga tarqaladi sentrolar ikki hudga tarqaladi. bu bo'ladi profazada ham profaza 1 da ham profaza ikkida ham xromosomalar gaploid to'plamga ega xromosomalar gaploid to'plamga ega bu profaza 2 da. ikkida gomolok xromosomalarda genlar almashinadi gomolok xromosomalarda genlar almashinadi bu profaza 1 da xos bo'ladi xo'sh keyingisi xromosomalar sitoplazmada joylashadi demak barchasi ham xromosomalar sitoplazmada joylashadi chunki o'sha profazada yadro qovib parchalanib xromosomalar stoplazmada joylashadi demak a javobda birda a xromosomalarto'g'ri ikki profaza birda s xromosoma gapli tuplam bu xato bo'ladi demak a javob xato re javobda birda s xromosoma gapli tuplam deyilgan bu ham xato c javob birda b sentralik huqubga tarqaladi bu to'g'ri ikki profaza birda xromosoma ga bu ham xato demak d deda birga b sentrolar ikki qutbga tarqaladi bu to'g'ri ikkiga de. yani, d gola xromosomalarda genlar almashinadi profaza birda yani sharain jarayoni bo'ladi bu to'g'ri profaza ikkida e xromosomalar stop joylashadi to'g'ri demak to'g'ri javobimiz d javob yigirma oltinchi yigirma to'rtinchi savol mitozning anafaza va meyozning anafaza ikki bosqichlari yakuni uchun umumiy bo'lgan holatlarni belgilang demak mi? mitozning anafazasida to'rt n to'rt s um, meyozning anafaza faza ikki bosqichida esa ikki n ikki s hisoblanadi xromatidlar mustaqil xromosomaga aylanadi bu to'g'ri ikkalasi uchun bo'ladi xromatidlar mustaqil xromosomaga aylanganligi uchun to'plam yani xromasoma a xromatidalar to'plami bir xil bo'lib qolai ikkalasida yani ham bir xil ya'ni xromatidalar va xromosomalarning nisbatlari bir biriga bir xil bo'ladi bu a to'g'ri qutblarda ikki xromatidali xromosoma to'planadi ikki xromatidali bo'lmaydi bir xromatidali xromosomalar diploid to'plamga ega demak bu anafaz ikkiga tegishli mitoz esa to'rt n bo'ladi xromosomlar kalta va yog'in holatda bo'ladi demak bu mm, metafazaga tegishli xromatidlarni birlashtiruvchi belbog' uziladi demak o'sha belbog' uzilgandan so'ng ularning nisbatlari bir xil bo'ladi ye to'g'ri to'g'ri javob v javob 25 savol mitozning anafaza bosqichi yakuni uchun mos holatlarni belgilang demak mitozning anafaza bosqichi hozir ko'rganimzdek xromaidlar mustaqil xromosomaga aylanadi xromatidlarni birlashtiruvchi belbog' uziladi to'g'ri javob d javob meyozning anafaza 2 bosqichi uchun mos holatlarni belgilang demak bunda ham xuddi shu javob xromatidlar mustaqil xromosomga aylanadi xromatidlarni <coughs> birlashtiruvchi belbog' uziladi demak a va e bo'ladi demak javoblarda a e javoblar yo'q xo'sh yana ko'rib chiqamiz by qutublariga ikkixo ikki dnk xromosom tarqaladi bu xato xromosomalar diploid to'plamga ega myoz anafasi ikki bosqichi uchun demak ikki n 2 4, s to'plam bu ham xato demak as to'g'ri ekan xromosom to'plam bu ham xato shu a sga to'g'ri kelmoqda demak a s javob bor ekan a javob meyozning ana faza bir bosqichi uchun mos bo'lmagan demak ana faza bir bosqichi uchun mos bo'lmagan holatlarni belgilang ana faza bir bosqichida to'plam demak ikki n to'rt s to'plamga ega xromatillar mustaqil xromosomaga aylanadi demak bu xos bo'lmagan belgi hisoblanadi chunki bu mana faza ikkida bo'ladi xo'sh qutblarda ikkidenkali xromosomalar to'planadi demak bu to'g'ri ikki dnkli chunki ajralmaydi xromosomalar dip to'plamga ega bu ham xos xo'sh qutblarda bir denkali xromosomalar to'planadi demak bu xos emas 1 denkali emas xromatidlarni birlashtiruvchi belbog' uziladi demak bu ham xos emas demak to'g'ri javob xo'sh bizga xos bo'lmaganlari a shundan keyin qutblarda qutublarda to'planadi D. va xromatidlarni birlashtiruvchi belbog' uziladi demak bular anafaza ga tegishli hisoblanadi demak xos bo'lmagan deganligi uchun shularni olamiz to'g'ri javob 28 sakkizinchi organizmlarning ko'payish va rivojlanish jarayoni bilan bog'liq bo'lgan to'g'ri ma'lumotlarni aniqlang qirg'olning tuxumdan chiqqan bolasining ko'zi yumuq tanasi siyrak par bilan qoplangan demak ya'ni jish bola chiqadi demoqda bu xato bo'ladi jo'ja chiqadi uy pashchasining tuxumidan bosh oyoq' bo'lmagan lichinka chiqadi bu to'g'ri nam tuproq odam askaridasi tuxumida lichinka rivojlanadi bu ham to'g'ri suv shillig'i germofratit ekanligi bilan oqlan farq qiladi demak suv shillig'i germofradit ekanligi bilan de. oqlang o'xshaydi demak farq qilmaydi qumbo'maylon tirik tovushi bilan ildam kaltaksakdan farq qiladi demak qumbo' maylon tirik tug'adi tuxum qo'yadi bu to'g'ri tulkilar va tulenlar tug'ilgan bolasining ko'zi yumuq bo'ladi bu xato tulenlarning bolasining ko'zi ochiq bo'ladi demak to'g'ri fikrlar demak ikki uch besh bo'ladi to'g'ri javob d javob dominant belgilarning ajrating demak odam barmoqlari sonining normal bo'lishi bu resessivnisbatan mehaddonning yashil rangi bu ham resissiv odam ko'zining ko'k bo'lishi bu ham resessiv odam sochining to'g'ri bo'lishi yani, odamda normal rang ajratish daltonizmga nisbatan bu dominant to'g'ri sichqon yungining sariq rangi qoraga nisbatan dominant olti to'g'ri drazafila qanotining kalta bo'lishi resessitpoyasinig uzun bo'lishi bu dominant demak besh olti sakkiz to'g'ri javob s şey, javob resessiv belgilarini ajrating o'ttizinchi savol odam barmoqlari sonining normal bo'lishi Demak, demakuoga nisbatan resessiv bir bo'ladi donning yashil rangi bo'ladi 2. odam ko'zining ko'k bo'lishi bo'ladi to'g'ri bo'lishi demak bo'ladi odamda rang normal demak 5 bo'lmaydi de. demak s şey, javob xato sicqonngning sariq rangi de. demak bu ham de. bo'lmaydi bu ham dominant drazafila qanotining kalta bo'lishi bu bo'ladi poyasining uzun bo'lishi bu ham bo'lmaydi demak to'g'ri javob bir uch yetti b javob osmon tojli va gulsismon tojli xo'rozlar genotipini aniqlang demak osmon tojning genotipi ikkita dominant gen bo'lishligi kerak katta va katta b qolgan belgilarning ya'ni genlarning ahamiyati yo'q dominanti gulsimon tojda esa katta a kichik b bo'lishligi kerak ikkinchi belgisining ahamiyat yo'q ressi demak bir gulsimon ikki demak ikkita dominant bor bu yong'oqsimon uch oddiy to'rt yong'oqsimon besh no'xatsimon olti yong'oqsimon yetti no'xatsimon sakkiz yong'oqsimon to'qqiz esa gulsimon bo'ladi demak o'ttiz birinchi savolimizga to'g'ri javob d javob yong'oqsimonga 6 bilan 8, demak ikkita dominant gen bor yong'oqsimonga to'g'ri bir bila to'qqiz gulsimon demak bularda birinchi belgisi dominant ikkinchi belgisi esa resessiv bo'ladi to'g'ri javob dejavob o'ttiz ikkinchi savol quyidagi holatlar o'zgaruvchanlikning qaysi turiga misol bo'lishini aniqlang sil kasallikka moyillik inversiya odamda kalta barmoqlilik xromosoma ayrim genlarning ortishi tamakining 24-48 qirq sakkiz xromosomal turlarining borligi askaridaning polilid formalarining paydo bo'lishi demak xromosoma mutatsiyasi bu inversiya hodisasi hisoblanadi demak aga inversiya hodisasi xo'sh keyingisi aga 2 demak aga 1 bo'lsa bu xato bo'ladi xosh xromosoma ayrim genlarning ortishi demak bu ham bo'ladi 4 xromosoma ayrim genlarning ortishi duplikatsiya bo'ladi bu xromosom mutatsiyasiga to'g'ri keladi aga ikki to'rt to'g'ri demak aga ikki olti askarida plpe formalari demak bu xato bo'ladi aga ikki to'rt demak s javobda qolmoqda bda gen mutatsiyasi bir sil kasalga moyillik to'g'ri gen mutatsiyasi uch odamda kalta barmoqlilik demak bu ham gen mutatsiyasi besh tamakining yigirma to'rt qirq sakkiz xromosom turlarining borligi demak bu genom mutatsiyasi ya'ni xromosomalar sonining ortishi bu yerda karrar ortmoqda ya'ni de poliploidiya. to'g'ri olti askaridaning poliploid formulaning paydo bo'lishi demak to'g'ri javob C javob rang ajrata olmaslik kasalligiga chalingan ayol onasi va akasi rangni normaaj oladi sog'lom erkakka turmushga chiqdi ushbu o'ylar uchun mos keladigan to'g'ri fikrni aniqlang demak rang ajrata olmaslik kasalligiga chalingan ayol Demek, daltonizm ya'ni ayolning genotipi ushbu tartibda bo'lgan sog'lom erkakka turmushidan demak ularning oilasida qiz e, farzandlar sog'lom tashuvchi bo'lib tug'iladi o'g'il e, farzandlar esa kasal bo'lib tug'iladi ayolning otasi ushbu belgiicha sog'lom demak ayolning otasi shu belgiocha sog'lom bo'lganda ayolda bitta gen otadan o'tgan hisoblanadi ya'ni u yerda katta d bo'lishi kerak bu xato otasi <coughs> ham kasal onasi ham kasal bo'lgan ayolning o'g'il farzandlaridan biri rang ajrata oladi demak ayolning o'g'il farzandi rang ajrata olmaydi bu xato ayol kasalnik yuzaga chiqaruvchi genni faqat onasidan olgan demak bu ham xato xuddo kabi ya'ni faqat onasidan olgan bo'lsa ushbu kasallik belgilaridan ega bo'lmasdi ya'ni bitta geni dominant bo'lib keladi oilada sog'lom ayol farzandlar tug'ilishi ehtimolligi nol foiz bu to'g'ri demak to'g'ri javob d javob o'ttiz to'rtinchi savol odamlarda birinchi qon guruhli ikkinchi qon guruhli yoki uchinchi qon guruhli to'rtinchi qon guruhliifodalanadi rahid kasalligi k joylashgan dominant gen ta'sirida yuzaga chiqadi rahid bilan kasallangan ikkinchi qon guruhli ayol va uchinchi qon guruhli sog'lom erkak oilasida birinchi qo'n guruhli sog'lom qiz tug'ildi ushbu oila haqida bildirilgan qaysi fikrlar noto'g'ri demak ota onani genotipini yozib olamiz raxit kasalligi k joylashgan dominant gen deyilmoqda demak raxit kasalligi e, katta de oladigan bo'lsak bu raxit bo'ladi demak kichik d bilan keladigan bo'lsa bu sog' bo'ladi demak raxit bilan kasallangan ikkinchi qon guruhli ayol demak ayolning genotipi k k xromosoma rahit bilan kasallangan ikkinchi belgisini qo'ymaymiz chunki u gomo ham bo'lishigi mumkin gitro ham bo'lishligi mumkin shu ayol ikkinchi qon guruhli deyilmoqda ikkinchi qon guruh demak a bu ham gomo yoki gitro bo'lishi mumkin ikkinchi belgisini qo'ymaymiz shu chatishtirilgan sog'lom erkak uchinchi qon guruhli sog'lom erkak demak sog'lom bo'lsa kichik d uchinchi qon guruhli deyilmoqda demak b qo'yamiz ikkinchi belgisini qo'ymaymiz demak ana endi birinchi qon guruhli sog'lom qiz tug'ildi demak birinchi qon guruhli sog'lom qizning genotipi qanday x eks kichkinadey kichkinadek qon guruhi esa nol nol bo'lishligi kerak demak a ana endi ikkinchi belgiani shunga ko'ra qo'yib chiqamiz demak agar k kattada katta kattadey bo'ladigan bo'lsa sog'lom qiz tug'ilmaydi ya'ni sog' bo'lishligi uchun sog' qiz bo'lishligi uchun ikkita kichkina ikkia tomonda ham kichkina de bo'lishligi kerak de demak otada kichkina d de bor demak onada ham kichkina d qo'yamiz xo'sh birinchi qon guruhi deyilmoqda birinchi qon guruhining genotipi demak yuqorida ko'rsatilgan demak nol nol bo'lishligi kerak ya'ni ayolning qon guruhi getro bo'lgan erkakning ham qon guruhi getro bo'lgan shunda demak bu ikkita genlar uchrashganda birinchi qon guruh tug'iladi demak mana ota ona genotipi, ushbu genotiplarni chatishtirganimizda 16 talik jadval hosil bo'ladi demak shu 16 talik jadval asosida javoblarni tekshirib ko'radigan bo'lsak a javobda barcha og'l farzandlardan ellik foiz sog'lom tug'iladi deyilmoqda demak bizda noto'g'ris so'ralgan ekan demak barcha o'l farzanddan ellik foiz sog'lom tug'iladi bu to'g'ri fikr bo'ladi yani shu 8 sakkizta og'dan to'rttasi sog'lom tasi kasal kasal va sog'lom farzandlarning tug'ilishi ehtimolligi demak ga ikki nisbatda bo'ladi bu noto'g'ri fikr bo'ladi chunki kasal va sog'lom farzand tug'ilishi ehtimolligi bir gabir ya'ni sakkizta sog'lom sakkizta kasal farzand tug'iladi to'g'ri javob bu yerda v javob ikkinchi qo'nguruh sog'lom qizlar va ikkinchi qo'ng'uruhli kasal og'il farzand tug'ilishi ehtimolligi bir bir nisbatda bu ham to'g'ri birinchi va ikkinchi qo'ng'uruhga ega farzand tug'ilishi ehtimolligi bir bir nisbatda bu ham to'g'ri demak ushbu masalamizga to'g'ri javob v javob genetikaga genetikani o'rganuvchi o'quvchilardan so'rab qolamiz mana shu ota ona genotipini qo'yish eng muhim jihat hisoblanadi ota ona genotipi to'g'ri qo'yilsa, qolgani penetka takchasida aniq amalga oshadi demak o'ttiz savolga to'g'ri javob v javob demak 35 savol odam organizmidagi restessiv mutatsiyalarni aniqlang demak tug'ma karlik tere bu xromosoma kasalligi daltonizm demak resessiv bronxidakilya dominant shizofreniya resissiv qand diabet resssiv polidaktiliya esa dominant belgi hisoblanadi demak resissiv mutatsiyalar Yani bu yerda ikkini chiqarib tashlaydigan bo'lsak C javob chiqib ketadi xo'sh polidaktilya chiqib ketadi xo's bronxi chiqib ketadi demak bizda d de javob qolmoqda tug'ma karlik to'g'ri va besh shizofreniya bular resissiv o'ttiz oltinchi sovo mutatsiyalar turi va ularning sabablari o'rtasidagi muvofiqlikni aniqlang geno mutatsiya gen mutatsiyasi xromosoma strukturasining o'zgarishi <coughs> demak xromosoma strukturasining o'zgarishi bu xromosoma mutatsiyasi xromosoma sonining kamayishi bu geno mutatsiya nukliatlar ketma ketligining o'zgarishi bu gen mutatsiyasi bir nechta nukleatidlar almashinuvi demak bir nechta gen mutatsiyasi bir nechta nukleetlarning yo'qolishi demak ıı, bu xromosoma mutatsiyasi bo'lishligi mumkin xromosomlar gaploid to'plamining ortishi bu genom mutatsiya demak o'ttiz oltinchi savolimizga to'g'ri javob xo'sh bir a javobni ko'ramiz birga b genom mutatsiyasi xromosom sonining kamayishi demak xromosom soni o'zgarsa bu genom to'g'ri f xromosom gaploid to'plamining ortishi demak polploid bu ham to'g'ri ikki gen mutatsiyasida d bir nechta nukleotidlar almashinuvi demak bir nechta nukleotidlar almashinuvi nukliatlar o'zgarsa bu gen doirasida d to'g'ri va e bir nechta nukleatlarning yo'qolishi demak bu ham to'g'ri bs xromosoma strukturasining o'zgarishi bu xromosoma e, mutatsiyasi bu yerda nukleatlar ketma ketligining o'zgarishi bu ham gen mutatsiyasi to'g'ri javob demak a javob o'ttiz yettinchi sol hujayra ehtiyoji uchun kerak bo'lmagan rss bir yuz bir bamash bir transpazazalar qaysi ferment ta'sirida parchalab yuboriladi demak erss bir yuz yani bir bu plazmid ya'ni dnk dnkni parchalovchi fermentlar bular nukleazalar hisoblanadi bamash bir bu o'zi ferment hisoblanadi ya'ni oqsil oqsilni parchalovchi fermentlar proteazalar hisoblanadi transpazaza bu ham ferment ya'ni oqsil tabiatiga ega buni ham parchalovchi proteaza hisoblanadi demak o'ttiz yettinchi savolimizga to'g'ri javob a javob demak to'g'ri javob a javob demak nuklein kislotalarni parchalovchi fermentlar nukleaza xo'sh oqsilni parchalovchilar proteaza yog'larni parchalovchilar yog'ni parchalovchilar lipaza xo'sh uglevodni parchalovchilar karbogidraza demak barcha parchalovchi fermentlar ya'ni ferment ta'siriga ega bo'lganlar oqsil tabiatga ega demak nukle kislotani parchalasa agar bu nukleazalar oqsilni parchalasa protiaza yog'ni parchalasa lipaza uglevod parchalasa karbo gidroza o'ttiz sakkizinchi savol gibriddoma haqidagi noto'g'ri fikrni aniqlang demak o'ttiz sakkizinchi demak noto'g'ri so'ralmoqda har qanday hujayrara hujayra bilan biriktirib gibridoma hosil qilishi mumkin bu to'g'ri sicqonga antigen yuborilganda taloq hujayralarda har xil antana sintez qiluvchi splinoitlar kloniga gibridoma deyiladi bu demak noto'g'ri fikr bu poliklan antana bo'ladi demak to'g'ri javob hosil regulator, garmon antana yaratish texnologiyasida gibrdomalardan foydalaniadi bu to'g'ri gibriddoma bir xil antigin belgini tanib bog'lanuvchi mol antana sintez qiladi bu ham to'g'ri demak o'ttiz to'qqizinchi savol gibrdoma haqidagi to'g'ri fikrni aniqlang a javob milon va rak ujayralari qo'shilib gibrdoma bu xato milon rak jujayralari birorta bir boshqa hujayra bilan qo'shilishligi kerak uisintez qiladi antitana sintezlovchi limfos hujayrasi kloni bilan rak hujayrasi klonini sun'iy sharoitda alohida ko'paytirish gibrdoma deyiladi alohida emas demak bular qo'shilsa gibrdom hosil bo'ladi har qanday hujayrani rak hujayrasi bilan biriktirib gibrdom hosil qilish mumkin bu to'g'ri qonga antigen yuborilganda taloq hujayrlarida har xil antitana sintez qiluvchi deyiladi bu yuqorida aytganimizdek poliklonal antitana qirqinchi savol ujayra ehtiyoji uchun kerak bo'lmagan pbr uch yuz yigirma ikki demak bu plazmid albumin hosil globulinlar qaysi ferment ta'sirida parchalanadi buni yuqorida aytib o'tdik demak pbr uc yigirma ikki plazmit plazmit bo'lsa bu dnk hisoblanadi dnk ya'ni nuklein kislota nukleaz yordamida parchalanadi albumin va globulinlari oqsil hisoblanadi oqsillar esa proteaza yordamida to'g'ri javob C javob